Assalamu alaikum aziz atomichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Mana Qirg'iziston komandamizda Shohidaxon, Shahnozaxon, Aynuraxon, Aysel komandalarimizda a'zo bo'lishlariga 6 oy bo'lib bo'lmasdan mana shu liderlarimizdan 3 donasi 6 oyda CLG masterlik darajasiga ko'tarilishyapti. Agar siz ham 5 oy, 6 oyda CLG master bo'lib ko'tarilishni xohlasangiz, albatta Shohidaxon, Shahnozaxon va Aysel Aynura komandasiga qo'shiling. Chunki bu liderlarimiz juda ham zo'r aktiv harakat qilishi, faqat sotuvchilik bilan band bo'lib qolmasdan kelajaklari uchun birinchi pog'onaga chiqib, albatta tezroq Koreyaga kelib ketish imkoniyati va shogirdlarini ham CLG masterga chiqarib, Diamond master bo'lish juda katta maqsadlari borligi uchun biz bular bilan birgalikda ko'tarilib, birgalikda harakat qilib bormoqdamiz. Agar siz ham Atomy kompaniyasida sotuvchi bo'lib qolmasdan, balki CLG masterga chiqib, tez-tez Koreyaga kelib ketish va tezroq Diamond masterlik darajasiga ko'tarilib, shogirdlaringizni ham CLG masterlik darajasiga ko'tarilishlarini xohlasangiz, albatta Iqboli komandasi Shohidaxon, Shahnozaxon, Aynuraxon va Asil komandalarga qo'shiling.